Xotin, nimang turdimi? Nima? Ha, nimang borki, shu turdimi deyapman. Nima tushuntirib gapiring, nimani malamasdan? Uyda yotibdi-ku nimang. Ana shu turdimi deyapman, ana. O'g'limmi? Ha, ana shu turdimi deyapman. Siz hali uyda yotibdi. Bo'ldi, bor, chaqirib chiq. Hamsoyangga borish kerak. Assalomu alaykum, kelin, yaxshimisiz? Nimangiz yaxshimi? Tushunmadim. Nima nima ishing bor sani? Menga qarang, eringiz yaxshimi deb so'rayaptilar, Ibi. Shuni so'rasa bo'ladi-ku. Kim? Nima kelanding, Ismat? Shu o'g'lim nimangni ko'rib qolibdi. Bir kayf kelgan, bir bersang shu nimang o'ynasa. Ana. Nima kayf ketdi? Ha? Ayt. Halol, tarvuz to'p deysiz. Ha, shu ana shu futbol o'ynamoqchi bachalar bilan. Shunday demaysanmi? Hay, olaversin, o'ynasin. Man to'g'ri gapirsang bo'ladi shuni, Ismat. Endi siz amaki noto'g'ri tushunmang. Bilasizki, dadam so'z boyligi kam. Shunda nima nima deyaveradilar-da. Ha, ha. Yusi kapak. Ana hozir xotining ko'rdim, nimasi yomon katta ekan. Tushunmadim. Nima deysan sen, Ismat? San og'zingga qarab gapir. Menga qarang, darrov xotiningiz dadam urdi, qo'li katta ekan debdilar. Ha, shuni to'g'ri aytsang bo'lmaymi? Mayli, sog' bo'linglar. Davay. Nima? Xotining ayt. Nimasini yopib qo'ysin. Uydan qaytan hammasi qarab o'tyapti. Nimani? Ayt. Darvozangizni aytibdilar. Ha, ha, ha. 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 Yaxshi. Sog' bo'linglar. Shu Ismatni bir kun bittasi tilini qoparib oladi-da.